سلام لکی حرمت دیپات پیشکلر میزیاز ایپیک ماشین از نکل ود. و ایپیک ماشین از یه حاضر دورینچ پکلی هنر گاز اون نتیا پس یه ورد گاز. نوزده گاز بارده. بون نوزده فقط اسکی پکلی هنر بارده دیگه. اسکی پیم ویپس گاز تیگه. چون چکار باره بازه بر یعنی یه ورد میه اون نتیا پس. نگر انش اقلیه. نوزده نمیه ازه منه. اسکی ویچه دیگه میه دانده. از بس بونه یعنی یه آلمان شد ویلی هست. Bu epikamızda ustanovka gaz boga, metan, tamona boga, italyanski tamona gaz ustanovka boga. Tamona gaz ustanovka ga dedi 10 yıldan otka. Niskirga, hazır bunga biz elektronika, tamona gaz elektronika çıkartıp taşıdık. Stack 300 TL 6 silindirli Max Basic koyuldu. Bunda imkoniyatı da juda katta. Bunda mesela koleksiya oborot, tifotlarni nasrokka qilsa bo'ladi. Keyin dola benzini bor. Mesela hozir bunga mana 1000 oborotdan 2000 oborotgacha 2% ga benzin qo'shib qo'yganmiz. Benzin ham ozgina aralashtirib turadi. Foiz qo'shib qo'ysa bo'ladi yoki umuman qo'shmasa ham bo'ladi. Bunda imkoniyatlar juda ham ko'p. Bu elektronikada ancha aqlli elektronika, umumiy elektronika. Hozir nastroykasini qilib, kartalarini to'g'irlab beramiz xolos. Mana bunga hozir 1000 oborotdan 2000 oborotgacha 2% ga benzin qo'shadi. Undan tepasida 2000 oborotdan tepasida 100% gazda yuradi, xalastoyda 100% gazda ishlab turadi. 1000 dan 2000 oborotgacha 2% qo'shib qo'yildi. Bu epikalarni yana bitta katta muammosi suv 102 gradusda ochadi. Mashina eskigan sari yangiligida bilintirmaydi, eskigan sari u gradus ko'tara olmaydi, patrubkalar otib yuboradi. Radiator qopqog'ini otib yuborgan holatlar ko'p bo'ladi. Hozir biz buni suvini 93 gradusga tushirib programma ham qilib berdik. 93 gradusda ochadi. 90 da yopadi, erta ochadi, shuning hisobiga mashina qaynab ketmaydi.